Assalamu alaykum, mahir qo'llar kinoning aziz muxlislari. Yana sizlar bilan kanalimiz orqali uchrashib turganimdan juda ham xursandman. Doimo sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bugun sizlar bilan birgalikda bir chiroyli maskani tikilishligini ko'rib chiqamiz. Bu yosh qizlarga juda ham chiroyli bo'ladi. O'rangan qizlar uchun yana ham qulay bo'ladi. Ro'molni ustidan kiyib olishaveradi, ha, deb ro'molni yechib maskani taqib o'tirishmasdan. O'ranmagan qizlar uchun ham boshiga kiyib oladi. Uning uchun hozir andoza olamiz. Andozasi uchun qog'oz oldim. Daftarni varag'i metr kerak bo'ladi, santimetr. Ruchka kerak bo'ladi, chizish uchun lineyka hamda qaychi kerak bo'ladi. Avvalambor mana bu qog'ozimizni o'lchamini olamiz. O'lchami uzunasiga 27 santimetr olamiz. Eniga esa 16,5 santimetr olamiz. Hozir enini o'lchamini olaman. Chekkasidan o'lchaymiz. Mana 16,5 santimetr. Mana shu joyda belgilab olamiz. Endi mana shu joydan 27 santimetr uzunasini olamiz. Mana kecha 20 bo'ldi. Mana bu 27 santimetr. Hozir to'g'ri o'lchaganimizda mana bu chiziqqacha 27 santimetr bo'ldi. Endi mana shuni chizib qirqib olamiz. Daftarning o'zini katak uchun chizig'i bor. Mana shu chizig'idan ketamiz. Mana 27 santimetrni chizib oldim. Bu tomoni endi 16 santimetr, 16,5 santimetr. Pastga qarab buni ham chizib olamiz. Mana shunday to'rtburchak hosil bo'ladi. Buni endi to'rtburchakda qirqib olamiz. Qirqib olaman. Mana qirqib oldik. Endi buni mana bu 16 santimetr tomonidan uzunasiga qarab buklab olamiz. Mana bu berk tomonidan 5,5 santimetrdan o'lchab olamiz. Ko'rinadigan tomonini. Mana bu joygacha 5 bo'ldi. Mana bu 5,5 santimetr. Yana mana shu joydan belgilagan joyimizdan yana 5,5 santimetr o'lchab olamiz. Mana bu tomonga 5,5 bo'ldi. Bu tomonga ham 5,5 bo'ldi. Bunisi ham 5,5 qoldi. 16 santimetrdi. 5,5 dan 16 santimetr bo'ladi. Endi mana bu chekkasidan 8 santimetr o'lchab olamiz. Hozir to'g'rilab qo'yib olaman. Mana bu 8 santimetr bo'ldi. 8 santimetrdan tepaga 12 santimetr o'lchab olamiz. 12,5 santimetr o'lchab olamiz. Buni ham endi birlashtirib olamiz. O'n ikki yarim santimetr. Endi ikkala chekkasidan 9 santimetrdan o'lchab olamiz. To'liq 9 santimetr o'lchab olamiz. Bu tomonidan ham 9 santimetr o'lchab olamiz. Endi bu chiziqlarni birlashtirib olamiz. Mana bu 9 santimetrimiz bilan mana bu 12 santimetrni birlashtiramiz aylana shaklida.
Bu 9 bilan ham buni aylana shaklida birlashtiramiz. Bu tomonini ham. Mana shunday aylana shakl bo'ldi. Endi mana bu 5,5 sm'dan 9 sm bilan birlashtirib olamiz. Bu 5,5 sm'mizni ham 9 sm bilan birlashtirib olamiz. Mana shunday aylanalik uchburchak hosil bo'ldi. Buni endi qirqib olamiz. Juda ham andoza olish ham oson. Oson andoza, lekin juda ham chiroyli bir maska chiqadi. Juda ham ajoyib andoza bo'ldi. Mana burchak bo'ldi. Endi materialga qo'yib ovalamiz. Menda mana bunday pushti materiallarim bor edi, qolgan qiyqimlar shulardan tikamiz. Mana ovala. Buni ustiga mana bunday krujva ham qo'yib olaman. Kelinlar uchun juda ham chiroyli chiqadi. Krujvani qo'yib olamiz. Agar materialimiz ikkalasi ham bir xil bo'lsa, andozamizni mana bu o'rtasini qirqmasdan tikishimiz mumkin edi. Hozir materialimiz bunisiga shitti qo'yganim uchun ikki xil bo'ladi. Shuning uchun astari boshqa, tepasi boshqa uchun mana bu nimani bo'lib oldik. Endi buni mana buni ustiga qo'yib turib qirqib olamiz. Ozgina aylanib ketgan. Bunisi ham ichiga aylangan. Shuni to'g'rilab turib, hozir igna sanchib olaman. Shunday qilib endi ustidan buni qirqib olamiz. Aylantirib qirqib chiqaman. Buni qirqib oldim. Andozamizni ovalamiz. Buni endi ustidan dazmollab olaman. Keyingi tomonini ham xuddi shu holatda o'lchaymiz. Krujvamizni qo'yib olamiz. Andozamizni qo'yib olamiz. Igna sanchib olib, buni ham qirqib olaman. Mana bunisini ham qirqib oldim. Endi astarini qirqib olamiz. Astariga ham ikkita mana shunday material olganman. Andozani qo'yib, ikkalasini taxlab turib, andozani qo'yib olib, buni ham qirqib olamiz. To'g'rilab turib, igna sanchib qirqib olaman. Mana buni ham qirqib oldik. Andozasi pastki andoza deyman, astari, ana bunisi esa avrasi. Hozir endi mana bu avrani avra bilan birlashtirib chiqamiz. Mana bu o'ng tomonini o'ng tomoniga qo'yib, mana shu tepa qismini tikib olamiz. Buni ham ignalar bilan sanchib olamiz. Mana shunday aylantirib, mana bu astarini ham o'ngini ichkariga qo'yib, buni ham igna sanchib olaman. Mana endi ikkalasini bu tomonidan tikib kelamiz. Bunisini ham mana shu aylanasini mashinada tikib olamiz. Mana tikib oldik. Endi o'nglab olamiz. Mana shunday holatda bo'ldi. Bunisini ham astarini ham o'nglab olamiz. Endi o'ngini o'ngiga to'g'rilab, mana bu ichkarida o'ngi bo'ladi. Buni ham ichkariga o'ngini qo'yamiz. O'ngini o'ngiga to'g'rilab turib, yana aylantirib, igna sanchib olaman. Mana bu bir tomoni ochiq qoladi. Mana shunday aylantirib tikib chiqamiz endi chekkalarini. Bir tomoni ochiq qoladi. Mana bu tomon ochiq qoladi. Mana tikib oldik. Endi mana bu ochiq tomonidan o'nglab olamiz. O'nglab men sizlarga ko'rsataman. Mana o'nglab oldik. Ichkarisi. Endi atrofiga yana ignalar sanchib olib, atrofini ham yana bir choklab olamiz. Mana shu atrofidan chok yurgizib olamiz. Mana bu joyini ichkariga taxlab turib, buni ham ustidan
çok yürgüzüp gitmemiz. Bunu da içine takılıp olalımız. Etrafıya iğne sancıp olalımız. İğne sancıp dikselerin o sarı ol buladı. Bunu da çökünü çökü yakılıp. Bu tamamen yakın. Bu tamamen yakın dikip olalım. Bu tamamen içine eğlendirip durup bunu ham dikip olalım. Bunu indi. Bunu da cöyge bak olalımız. Bunu da uzun material ovaldım. İçine rezinki ötküzemiz. Mana bu qora rezinkam bor ekan, oq bo'lganda yana ham yaxshi bo'lardi. Mana shu qora rezinkani o'tkazamiz. Buni hozir taxlab turib, mashinkada yurgizib olaman. Mana bu tomoniga rezinkani o'tkazamiz. Mana tikib oldim, uzun qilib. Endi buni o'nglab olamiz. Mana ikkita bu. Rezinkamiz qancha bo'lsa, bundan 2 barobar uzunroq olasizlar, chunki jima-jima bo'ladi. 2 barobardan ham ko'ra oshiqroq ekan. Yani hem cimesi köprağı buladı. Şimdi bunu unla balaman. Kada balı. Arka tamamadan o zaman yakarıp ötküz balamız. Bana ağdar valdik. Şimdi bana bir izin kendisine ötküz balamız. Ana bu joydan. Tana yutqizib olamiz. Mana uchini chiqarib oldik. Endi mana bu ikki igna sanchib olamiz. Rezinkamiz qochib ketmasligi uchun. Bu tomoniga ham. Bunisini ham. Xuddi shunday qilib o'tkazib olaman. Mana ikkalasini ham rezinasini o'tkazib oldim. Endi mana bunday qilib bir-biriga kiygizib olamiz. Endi bu tomonini tikib olaman. Ya avvalambor mana bu bittasini shunday tikib olamiz, keyin unisini ildirib tikishimiz mumkin. Hozir buni bir-biriga kiygizib tikib olaman. Mana bunisini tikib oldim aylana qilib. Endi bunisini ichidan buni o'tkazamiz hamda bir-biriga tikib olamiz. Buni ustiga qo'yib, bunisini mana shunday qilib tikib olaman. Ignasini olib tashlaymiz. Uzunligi uchun qiyin bo'lyapti. Mana tikib olib, keyin ko'rsataman sizlarga. Mana shu joyda aylantirib yaxshilab tikib olamiz. Mana tikib oldik. Endi mana shu tikkan joyimizni mana bu maskamizni mana bu joyiga qo'yib, mana uchini orqa tomonga qayirib olamiz. Qayirib tikib olamiz bu yerda. Mana bu tomonini tikib oldim. Endi bu tomonini ham tikkan joyimizda olib kelamiz. Tortib turib mana bu joyga qo'yib olamizda. Yaxshilab tortib olamiz. Jiymasi baqa tushmasligi kerak, bo'lmasa qo'pol bo'lib qoladi. Mana shu joyga qo'yib qayirib turib tikib olamiz. Mustahkamlab tikib olaman mana shu joyini. Mana shu joygacha tikib kelamiz. Endi mana bu qo'shilgan joyiga bir chiroyli gulqigim keldi. Buni qisalaring ham bo'ladi, qilmasalaring ham bo'ladi. Mana bu shitodan mana bu joyini qirqib oldim. Buni qo'yib turib, ustiga bir hozir chiroyli gulni tayyorlaymiz. Mana bunday to'rburchak material olib, buni ikkiga taxlab, yana bitta taxlaymiz. Mana shunday gulni bargini hosil qilamiz. Endi buni ushlab turib, to'g'rilab etini ortiqchasini qirqib olaman. Endi buni ignaga o'tkazib olamiz. Mana men 5 tasini o'tkazib oldim ignaga. Endi buni ham o'tkazib olamiz. O'rtasidan. Endi buni mahkam qilib, tortib bu tomoniga
Şimdi birleştirip dikip koyalımız. Yaxşılıb tortu olalımız. Arkasından barmanış üçlerini birbirine birleştirip dikip koyalım. Ki aldığını hem şu dış halette dikip olalımız. Şimdi bu gülümüzü bana bir şitiyonun ortasına dikip olalımız. Bana dikip aldık. Şimdi bunu bana bir rezinkanı birbirine eğlendirgen joyumuzga ham dikip olalımız. Mana tikib oldik. Endi ipimizni uzib olamiz. Buni ustiga endi pistolet kleyda xohlagan bir ko'zlaringizni yopishtirib, chiroyli bezak berishlaringiz mumkin. Mana menda oq munchoqlar bor edi, shu munchoqdan yopishtirib qo'yaman. O'rtasiga mana bu pushtini yopishtiraman. Mana endi yopishtirib olamiz. Mana bu pushtini o'rtaga yopishtiraman. Atrofiga mana bu oq munchoqlarimizni yopishtirib qo'yamiz. Juda ham chiroyli bo'ladi. Bu kelinchaklar uchun, o'rangan qizlar uchun bir qulay maska. Mana gulimiz ham bitdi. Juda ham chiroyli antiqa maska bo'ldi. Agar sizlarga ham yoqqan bo'lsa, tikib ko'ringlar. Juda ham qulay. Ro'molda ustidan ham, ro'molsiz bo'lsalaring ham quloqqa taqib o'tirmaysizlar, orqa tomonga taqib olasizlar, bu chiroyli ko'rinish beradi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, kelgusi videolargacha xayr. Kommentariya qoldiringlar, kamchiliklarimizni aytib, yoqqan bo'lsa like bosinglar. Kelgusi videogacha sog' salomat ko'rishaylik. Amin.